O'zbekiston ulamolaridan iborat bir guruh 2022-yil Ramazon oyining oxirgi 10 kunlari Amerika Qo'shma Shtatlariga ilmiy, ma'naviy safarda bo'lib qaytdik. Albatta, Amerika safari bir kutilgan safardan natijalar, safardan bir qandaydir rejalar amalga oshirilishi kutilgan safarlardan bittasi. Har bir o'zgarish bu mashaqqat. Har bir mashaqqat bu ancha bir mehnat talab qiladigan bir jarayon. Shu yerda Alloh roziligi uchun islomiy tarbiyani, o'zimizning urf-odat, madaniyatlar Alloh roziligi uchun Qur'on ta'lim bergani keldim. Yurtimizdan 13 nafar qorilar, olimlar va ilm ahlilaridan iborat guruh Amerika Qo'shma Shtatlariga safar qildik. Bu safar juda katta maqsadlarni oldiga qo'ygan edi. İlk maqsadlardan biri O'zbekistonni ichida yashab turgan O'zbekiston xalqi, mo'min musulmonlarga qanchalik e'tibor, ularga qanchalik ahamiyat berilishi tashqarida boshqa o'lkalarda yashab turgan o'zbek jamiyatiga, o'zbek xalqiga ham davlatni, mamlakatni, rahbariyatni qanchalik e'tiborli ekanligini bildirish ma'nosi ham bu safarda ko'zlangan edi. Va haqiqatda mana shu maqsad, mana shu ma'no bizning safarimizda o'zini aksini topdi. Bu oyda fazilati boshqacha, bu oyda barakasi boshqacha. Mana shu ulug' Ramazon oyida mana shu roza tutgan mu'min musulmonlarimiz, xalqimiz albatta farzandlarini kamoliga duo qiladi. İlahim kutluk Ramazan ayında mana şu okuyatken dualar icabat bo'lsin. O'zga yurtdagi, ayniqsa uzoq yurtdagi, okean ortidagi musulmonlar ham jo'shqinlik bilan, xursandchilik bilan Ramazonni chiroyli kutib olish va kuzatish masalasi ularda ham bor, lekin shu narsani yurtimizdagi Ramazonni, yurtimizdagi ro'zani, fayzini, futuhini, shukuhini o'sha yurtdagi mu'min musulmonlarimizga, o'zimizning xalqimizga Aziz o'zbeklarimizga shu narsani yetkazishni ham maqsad qilgan edik. Azon bilan boshlangan safar bo'ldi bizning safarimiz. Amerika Qo'shma Shtatlariga yetib borganimizdan keyin avvalo o'sha Washington shtatida O'zbekiston elchixonasini vakillari tomonidan kutib olindi. Aynan elchi janoblari o'zlari va o'kishining atrofidagi barcha xodimlari bizni kutib olishda juda ham katta tayyorgarlik ko'rishgan. Va chiroyli kutib olishdi. Ashhadu an la ilaha Washington shahrida o'quv davlat departamenti xalqaro taraqqiyot agentligi shuningdek turli din va konfessiyalar vakillari hamda O'zbekiston musulmonlari idorasi delegatsiyasi ishtirokida tadbir tashkil etildi. O'zbekiston so'nggi 4 yil ichida qanday ijobiy va sezilarli o'zgarishlarga erishgani va diniy erkinlik uchun yanada ochiq shart-sharoitlar sari intilayotganini ko'rishdan mamnun bo'ldim. Diniy tashkilotlarni ro'yxatga olish, diniy e'tiqod erkinligi to'g'risidagi qonun hujjatlarini yanada takomillashtirish bo'yicha davom etayotgan tashabbuslar bizni ruhlantirdi. O'zbekiston hukumati bilan yo'lga qo'yilgan muloqot mamlakatning islohot va o'zgarishlarni yanada jadallashtirish yo'lidagi kuchli maqsadlarini ifodalaydi. Shimoliy Amerika Islom hamjamiyati sobiq prezidenti doktor O'zbekistonni asrlar davomida ma'rifiy islom markazlaridan biri, hadislar to'plami muallifi, islom olamining buyuk olimi Imom al-Buxoriy tug'ilgan maskan sifatida alohida ehtiromga munosib ekanini ta'kidlar ekan, Amerikada shakllanayotgan musulmon jamiyati ushbu mamlakat bilan aloqalarni kengaytirish zarurligiga e'tibor qaratdi va Qo'shma Shtatlarda O'zbekiston islom markazini tashkil etish taklifini o'rtaga tashladi.
Global Faoliyat Instituti rahbari Chris Zeppel, İslomshunos olimlar ushbu mushtarak fikrlarni davom ettirar ekan, bir necha din vakillari ahil inoq yashayotgan O'zbekiston tajribasi boshqa mamlakatlarga diniy erkinlikni ta'minlash modeli sifatida o'rnak bo'lishi mumkinligini alohida e'tirof etdilar. Just would like to wish at the end a blessed Ramadan, Easter and Passover and may peace be upon you all. Ramazan Mubarak. Bizni ruhlantirgan, to'rqinlantirgan narsa, ya'ni bizni har bir harakatimizdan, har bir yurishimizdan, har bitta uchrashuvimizdan, hattoki mehmonxonada dam olishimizdan ham u yerdagi O'zbekiston xalqiga, o'zbekistonliklarga manfaat bo'ladigan qanaqadir bir kichkina bo'lsa ham bir programma qilishga harakat qilishgani bu tahsinga sazovor bo'ldi. O'sha Washingtonda rasmiy doira vakillari, ayniqsa o'sha tashqi ishlar vazirligida Tashqi ishlar vazirini ayni mana shu din soha bo'yicha shug'ullanuvchi vakillari bilan, aniqroq vakillari bilan suhbat uyushtirildi. O'sha joyda ham mana shu yurtimizdagi bo'layotgan islohotlar to'g'risida suhbat bo'lganda men ham mana shu delegatsiya a'zosi sifatida ularni ba'zi bir savollarga, ya'ni ular qiziqayotgan savollarga javob berishga harakat qildim. Xususan, ular endi tender tengligi ma'nosida ko'p qiziqishdi. Alhamdulillah bizda mana shu diniy sohada ham ayollarimizni, ota-onalarimizni, opa-singillarimizni bemalol jamiyatda masalan o'zlarini o'rinlarini topayotganligi, ularga yaratilayotgan sharoitlar hatto bemalol o'zlarini endi uni biz ba'zi paytda diniy libos degan so'zni ishlatadigan bo'lib qolganida alhamdulillah hozir bu holatlar ham o'z o'rniga tushib, bu diniy libos emas, balkim oddiygina libos ma'nosida inson o'sha mu'mina ayol, musulmon ayol o'zini qanday iffatda tushli ma'nosida, satr avrat ma'nosida kiyadigan kiyimlar bilan mana bugun bemalol tadbirkorlik ishlarini olib borayotganligi va xosatan men mana shu ota-onalar masalasidagi ba'zi bir ma'lumotlarni yetkazganimda ular bu ma'lumotlarga juda ham bir qiziqish bilan qaradi. Sababi ularda bu ma'lumot yo'q ekan. Mana aytganim, masalan, bizni o'sha masjidimiz atrofida 5ta mahalla bor. O'sha mahalla fuqarolar yig'ini bilan masjid bevosita aloqa qilib turamiz. Va albatta o'sha har bitta mahallani esa bittadan ota-onalar bor. Tasavvur qiling, bitta mahallada bitta imom, lekin 5ta ota-onasi. Nafaqat bu joyda tenglik, balki ayollarning o'rnini, faolligini ko'rishligimiz mumkin degan so'zni aytganimizda ular hayron qolishdi. Eng xursand bo'lgan narsam ya'ni Amerikadagi elchixonani bizga bo'lgan munosabati, ya'ni biz baribir O'zbekistondan borgan qanaqadir yarim rasmiy delegatsiya bo'lsak ham, lekin elchi janoblarini, shuni atroflaridagi odamlarda men samimiyatni ko'rdim. Shu bayram kunligiga qaramasdan fuqarolarga konsullik bo'limining xodimlari qabul uyushtirib, muammolarni yechishga harakat qilishganini ko'rib juda xursand bo'ldim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bir hadislari shu o'rinda esimga tushib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Innalloha yuhibbul mutqina amalahu." Albatta Alloh taolo o'zining ishini chiroyli qilib, go'zal qilib, tartib bilan bajaradigan bandani yaxshi ko'radi deganlar. Ana shu amalini, vazifasini chiroyli qilib bajarishlikni inshaalloh bizni Amerikada yashaydigan muxlis vatandosh musulmon xalqimiz demak o'zini hayotida ko'rsatishni boshlabdi. O'zi hayotda shunaqangiki, har bir o'zgarish bu mashaqqat. Har bir mashaqqat bu ancha bir mehnat talab qiladigan bir jarayon-a. Lekin shu qilingan mehnat, shu jarayon bir muvaffaqiyatlarga olib keladi. Amerikada demak diasporalar bor. Diasporalar bor, shu diasporalarga chiqishni boshladi keyin. Hozirgi kunda 10 ta diaspora bilan, raislari bilan bitta gruppamiz bor. Men Floridadanman. Shu sababdan bir elchixona maslahatlashgan holda, o'sha diasporalar maslahatlashgan holda United America Universitetiga Florida ochgan edik. Ochgandan keyin mana demak o'sha anu diasporalarni gruppasiga qo'shishdi. Rahbarlar raislarining gruppasi, hozir ham o'sha yerdaman. Ana keyin o'sha yerda ish boshlandi. O'sha yerda boshlangan biz har oylik Zoom konferensiyamiz bor. Har oy demak yig'ilamiz Zoomda. Asosiy o'tdi maqsad gapirishgan maqsad kim nima ish qilyapti degan savol. Va o'sha yerda demak kim nima ish qilyapti degan savolga demak eng yaxshilarini olib o'zimizda ham ishlatish. Birma-bir oilalarni oldiga borardim. Shu yerda Alloh roziligi uchun islom dinini, islomiy tarbiyani, o'zimizni urf-odat, madaniyatlarni o'rgatgani keldim shu yerda. Bir Alloh roziligi uchun Qur'on ta'limi bergani keldim. Farzandlarni o'qitib beraman. Sizlardan hech qanaqa moddiy talabim yo'q.
kere bosa uzun hamisin topama maksadım Allah razı olsun. Bazı aileler farzandı iş onu verdi. Bazı aileler bu fakat Özbeylemez. Başka milletliyim teşkil. İş olmadı yani ne oldu? Uzumuz terbiye kovalamız degen narsada vermedi farzandını. Bergellerde alhamdülillah yaxşı neticeler çıktı. Kursan ota onlara. Benim egelleden hammasi mas. Bazılarda şunca bir halat oldu ki. 3-4 yıldan ki şu ota onlar özü telefon kıldı. Kimidir balası narkoman bu ketken balam kutkarin kolumdan çıkıp gitti. Kimidir başka dinge ötüp gitken bu her kıl halat oluş başladı. Hatta ki şu bizge okuyanı kemegen balam bazılarını kolumuz bile kabirge koyduk. Köp doza narkotikler. Bu maktablarda oddiy holat. Men o'zimdan bir nechta voqeani bir guvohlari bo'lganman. Bizani farzand taramizdan tarbiyasi ham juda yomonlashish boshladi. Ya'ni 3-4 yil oldin kelgan bola, bir 6 yosh, 7 yosh bo'lgan bola, o'sha 3-4 yilda 11-12 yosh bo'lgan bo'lsa, o'z betini umuman gaplashmaydi. Ota-onasiga bo'layotgan e'tibori, hurmati ham umuman bir amerikancha cho'p, boshqacha cho'p ketib qolgan. Gap-so'zda boshqasi shunda bilinardi. Ya'ni bir voqeadan bittasi, bir do'stimizning uyida o'tirganimizda o'g'li kirib kelib Hayde dediğine yeterli bölendi. Assalamu aleyküm diye narsa yapmıyor. Hayde dediğine bir 6-7 yıl boyun. Yani ki ben de şu ben ortağım ise ben de kızı gelmez. İngilizce cevap veriyor. İsnat fan fan gidiyor. Dostum zannetiye bir yüge borganımdı. Şuna kanka bir hafet boyun ki orta parzandımı terbiyesi bir sülüketi vardı. Yani hazır 16 yaşı, 17 yaşı karab ki vardı. O'zbekiston jo'natmasam bo'lmaydi. Umuman o'zgarib ketyapti, bir narsa qilmasam bo'lmaydi deb aytyapti. Shu keyin farzandni yuborgan O'zbekiston. Hozir O'zbekistondan yo'q bilmadim. Lekin shu masalan qaror qabul qilamiz deb aytgan. Ba'zi bir holatlar borki, tamoman tarqoq. Ba'zi bir millatlar bu yerda jipslashib yashagan, bizning millat tarqoq. Farzand tarbiyasida qaysi bir oilalar mustahkam, qaysi bir oilalar e'tiborsiz. Ya'ni bularni o'rgangandan keyin bu yerda oldingi kelgan bizdan ham ko'ra oldingi kelgan davlatlardan, ya'ni musulmon davlatlardan millatlarning hayotini o'rgandim. Qaysi birlari diniga ko'proq, diniy ta'limga e'tibor bergan bo'lsa, farzandlarini saqlab qolishgan. Qaysi birlari ko'proq dunyoni tanlab turib, farzand tarbiyasida ozgina kechroq qo'ygan bo'lsa, farzandini yo'qotgan. Bir qiz, o'zbek qiz uyiga bitta bola olib kelyapti. Qiz 18 yoshli qiz. Otasi aytadiki, "Ota, meni boyfriendim" deyapti. Boyfriendim deyapti, otasi kallan joydami deb, hali bolani haydayapti. Hali bolani haydayapti, har bolani haydagandan keyin qiz otani sudga beryapti. Sud keyin qaror chiqaryaptiki, "Yo, sen haqqing yo'q haydashga, u boyfriendi 21 yoshgacha, boshqagacha, mana shu sen joyingni tebishing kerak uyingda" degan bir qaror chiqaryapti. Mana endi otani bosib tushgan joy. Qo'rqinchli holatda. Bir ota farzandiga odob axloq berish maqsadida ozgina qattiq desa yoki deylik qattiqroq gapirsa maktabda nima deydi? Politsiyaga xabar beradi. Endi polis bolani gapiga ishonadi. Nima desa ham. Hattoki bir voqea bo'lgan Nyu-Yorkda ikkita oila aka-ukalar meros bo'yicha sudlashgan. Meros qo'ygan, sudlashgan. Sudlashganda ukasini o'g'li shu aka-uka katta farzandlar bor. Ukasining o'g'li, ya'ni jiyani amakisini shikoyat qilgan. Aytganki, "Men 5 yoshli vaqtimda 26 yil oldim. 5 yoshli vaqtimda amakim menga tegajoqlik qilardi." 26 yil oldingi mavzuni bola bir og'iz og'zida yo tuhmat bo'lishi mumkin, yo rost bo'lishi mumkin. Buni isboti yo'q. Lekin shu gapga ishonib amakisini qamab olishar. Mani bir bu yerda ishlaydigan yordamchim bo'lardi. Qisqa vaqtdan keyin bir xabar keldiki, akasi vafot etibdi. Madalligini hayron bo'ldik. Yosh bola edi, 21 yoshmi, 20 yosh bola. Qabr ustida ota yig'layapti. "Mani xatoim" deyapti. "Bu bolani vafot etishi, o'lishi mani aybim" deyapti. Va davom etyaptiki, "Kichkina o'g'limni domlalar kelardi, madrasaga o'qit ber" deb so'rardi, "Berganman" deyapti. Kattasini ham so'rashdi, yo kattasi mani yonimda xizmat qilsin dedim, lekin narkotik moddasiga o'rganib qolib, ko'p dozadan o'ldi deyapti. Agar buni ham madrasaga yuborganimda inshaalloh balki bu narsa bo'lmasdi deyapti.
buna holatlar juda ko'p ko'rganligimiz uchun bir markazga ihtiyoj borligini sezdik. Bu markaz shunaqa markaz bo'lsinki, balki masjid, milliy markaz hamma narsa, lekin asosida bir ichida farzandlarimizga diniy ta'limni beradigan, o'zimizni urf-odatlarimizni o'rgatadigan bir joy bo'lsin. Urf-odatlar dinsiz o'rgatilganda foyda bermaydi. Din bilan biz chunki bizning madaniyatimiz hammasi dinga bog'liq. Va bu narsalarni qilayotganda lekin ba'zi bir qarshiliklarga yo'l qo'ydik. Madrasaga insonlar farzandini so'rasak, O'zbekistonga borishdan qo'rqardi. Siyosat bu holat, ya'ni bizdagi maqol och qornim tinch quloq. Shunaqa jarayonlar bo'layotgan vaqtda bir fikr keldiki, insonlarning qalbidan bu qo'rquvni olish kerak. Bu uchun nima qilish kerak? O'zbekiston tomonidan bir ma'naviy dastak, yordam. Shunga bir chiroyli maktub yozdik. Maktub yozgan vaqtimizda O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev BMTga tashrif buyurdilar. BMTda kursida Al-Buxoriy hazratlari haqida gapirdilar. Bu bizga bir ma'naviy quvvat bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev, President of the Republic of Uzbekistan. Хочу особо отметить бесценный вклад в развитие исламской и мировой цивилизации целой плеяды ярких представителей центральноазиатского ренессанса. Один из них – имам Бухари, признан во всем мире в качестве автора второй по значимости в исламе после Корана книги «Сахих аль-Бухари». Oxirgi bir nuqtasi yetishmayapti. Shu oxirgi nuqtasi bir 2-3 oy davomida hech yechilmayapti. Keyin elchixona xodimlari baraka topishsin, shu bir shijoat yig'ilib, boshqa qilib, shu kerakli tasadduq tashkilotlarini birgalikda bir prezidentimizga bir murojaat xatini yozishdi bilishim bo'yicha. Shu bir prezidentimizga shu xat kirgandan keyin, shu maslahatchi bir maslahatlashgandan keyin men bilgan voqea, bu qilinayotgan ishni uda ko'rib, zo'r ish boshlabsiz-ku. Bu ishni qilish kerak degan ma'nodagi bir ketganlardan keyin hamma eshik ochilib ketib qoldi. Bir kunda vizalar olindi, oshaqlarda bir pasda biz biletlarni oldik va shu tashrifni bir boshlab olishiga bir prezidentimiz shu qo'llab-quvvatlaganlar katta bir turtki bo'ldi. Filadelfiyaga bordik. Bu joyda biz O'zbekistondan borgan, ayniqsa shu mustaqilligimizdan keyin, mustaqillikka erishganimizdan keyin borgan vatandoshlarimiz bilan uchrashuvlar, suhbatlar, ayniqsa iftorli dasturxonlari, bu joyda ularning savol-javoblari, ularning yuzlaridagi vatan sog'ishlari va shu bilan birgalikda ularni orzu-umidlari bilan tanishdik. Ijod qilish, faoliyat yuritish va bir yurtni nomidan gapirish, o'sha yurtni nomini ko'tarib yurish bu yurt oddiy yurt emas, balki Qur'oni Karimdan keyingi eng sahih kitob degan nomni olgan Sahihul Buxoriyning muallifleri Imom Buxoriy rahmatullohi alayh deb zotlar. Ertasi kuni juma namozi bo'ladigan bo'ldi. Keyin ular bizdan shu delegatsiya rahbarlaridan bitta imomni shu bizga juma o'qib berishsa degan iltimosni qilishdi va shaxsan meni mana shu joyda ularni bilan birga juma o'qishlikka rahbariyat loyiq ko'rishdi. Biz o'sha joyda ular bilan juma namozini ado qildik, mashalloh. Va ular o'zlari qiziqtirgan savollarni berishdi. Ularning rag'batlari, ularning mana shu dinimizga bo'lgan, undagi ayniqsa ahli ilmlarga, ularning og'izlaridan chiqayotgan so'zlarni eshitishga bo'lgan maroq, zavqlarni ko'rib, o'zimiz ilhomlanib ketdik. Bizni Filadelfiyadan New Yorkga qarab mashinada 2-3 soatlik yo'lga olib ketishlikka mashinalar keldi. Bizni ulovga mindirgan vatandoshimiz, samarqandlik bir yigit yo'lda ketayotib dard qilib, tashvish qilib, farzand tarbiyasi, bolalarini bundan keyin muhofaza qilishi, milliyligi, diniy qadriyatlari borasida juda ham kuyunib gapirib bordi. Demak, o'sha odam o'zini bolasini O'zbekistonning ruhiyatida, musulmonchilik asosida o'sishligini xohlab bizga iltimos qilyapti. Shu safarlar davomli bo'lsa, to'xtab qolmasa, sizlarning kelishinglar bizni juda ham qattiq ruhlantirdi. Demak, safarimizni
semeralardan, meyvelerden biri shu bo'ldi. Urg'u albatta o'zbek tili va adabiyotga qaratilgan. O'zbek ilmxona ilm qo'zg'i. Farzandlar albatta Alloh taoloning bizga omonati. Sizga qo'shmagan odam ertaga dog' deydi, afsus qiladi, lekin imkoniyat bo'lmaydi. Davomli ajri yetib turuvchi bo'lgan ihsonni qiling. New York oxirgi 2-3 yildan beri futbol turnirlari qilishmadi. Navroz turniri, mustaqillik turniri qilishmadi. Bu yil bo'lgan voqea 8 ta shtatdan Chicago'da turnir tashkil qilindi. Biz ham o'zimizdan Toshkentdan komandalarni chiqdi. Faridada bu yil 2-chi o'rinni olib keldi. Bu New Yorkga bir qanaqadir ularning fishkasi bilan bir qotgan bir butun Amerika o'zidan bir jamlash uchun bir qotgan bir harakat. Safarimiz davomida hamrohlarimizni quvontiradigan voqealardan biri marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlar nomlariga bir markaz masjid ochilayotganligi va bu markazni menga alohida bir e'tiborini tortgan jihati o'sha binolarning shakli, binoning shakli. Xuddi O'zbekistondagi mana shu masjidlarimizni, madrasalarimizni qiyofasidagi shaklni tanlangan. Bu juda ham bir o'zgacha bir fayz bo'ladi inshaalloh. Biz mana shu ishni tamal toshini qo'yishlikni Alloh taolo bizga nasib qildi. Shu joyda fundamentiga bir qo'limiz tegib qoldi. Alhamdulillah mana shunday bir sadaqa joriya bo'ladigan millatimizni va millatimiz vakili nomida xohlasa dunyoga ana ilm ma'rifatni yetkizgan dohollarni bir vakilini nomi u joyda va shu bilan birgalikda o'sha joyda endi albatta butun dunyo musulmonlari o'sha joyga kelsa va albatta bu masjidni va masjiddagi faoliyatni va masjiddagi faoliyatdan esa manfaat topishlik imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yana yurtimizga va yurtimizning tarixiga va kelajagiga xizmat qiladigan bir markaz bo'ladi deb umid qildik. Kimki hissa qo'shaman, yordam beraman deyotgan bo'lsa, Alloh ularni jannatiga qasrlar bilan, saroylar bilan mukofotlasinki, Allohim ularni eng o'zini sevgili, mahbub bandalarining qatorlarida ko'rsin. Avvalo yer yuzida masjidlarni qurgan payg'ambarlar bilan, rasullar, nabiylar bilan, siddiqlar, shahidlar bilan birga bo'lmoqlari muvaffaq qilsin. Ahayon gapiradigan bo'lsa, albatta Ahayoga qilingan safar hammamiz uchun ham, ustozlar uchun ham xususan men uchun ham eng bir go'zal taassurotlar, go'zal bir xotiralar qoldirgan safar hisoblanadi. Sababi bu safarni sababchisi hammamiz ustozimiz, qiblagohimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bo'ldilar. Bu yerdagi vatandoshlarimiz kishi nomlariga bir markaz, masjid qurish munosabati bilan tamal toshini qo'yishlik marosimiga bordik. Albatta bu biz uchun faxr, biz uchun juda xursandchilik holati. Shu bilan birgalikda bizga mas'uliyat yuklaydigan bir voqea bo'ldi. O'sha jamiyatda biz o'zbekistonlik mu'min musulmonlar o'zini masjidini qurishni boshlagan bo'lsa, men umid qildim. Qayerga borganda gapirgan bo'lsam, azizlar, sizlar masjidingizni qurishni boshlabsizlar. Bu yaxshi, zo'r narsa bo'pti. Lekin endi o'zingizni o'zbek maktabingizni ham ko'ring. Siz endi bu yerda o'zingizni bolangizni, farzandlaringizni, o'zingizni an'analaringiz, diniy qadriyatlaringiz, milliy urf-odatlaringiz asosida tarbiyalaydigan o'zingizni maktabingiz ham bo'lsa. Fursatdan foydalanib, o'sha Ahayodagi masjid qurilishiga sababchi bo'lgan azizlarimiz, birodarlarimizga o'zimdan nomimdan, oilamiz nomidan,
xususan hazratimizni ustozimizni shogirdlari qolaversa butun O'zbekiston xalqi nomidan minnatdorchilik bildirish mani burchim, vojibim deb bilaman. Chunki ustozimizni shunchalik qadrlashdi, ustozimizni timsollarida albatta butun ahli ilmga, ustozlarga xususan mana shu bizni O'zbekistondagi musulmonlarni diniy ta'lim tarbiyasini eng qiyin damlada ham o'sha sovet paytida ham qilgan ustozlarga ko'rsatilgan ehtirom deb bilaman. Shu paytgacha o'zbeklar tomonidan birorta masjid ochilmagan. Go'yoki masjidlarga yordam berilgan, lekin bu tamoman shu O'zbekistonning madaniyati shu nimada ochilmagan ularsa. 1-2 marta New York boshqa joyda harakat bo'lgan, oxiriga yetmagan. Va aksar vatandoshlarimizda qo'rquv bo'lgan. Hozir masjid ochsam O'zbekistonga borishimga muammo bo'ladimi degan. Bu eng katta savol bo'lgan. Bu savol 2017-yil 2018-yilgacha davom etgan, hammada bo'lgan. Undan keyin biz Chicago'ga o'tdik. Chicago juda ham bir go'zal. Endi juda ham baland imoratlari va o'sha baland imoratlarning ham eng hashamatlilari, eng chiroylilari shu Chicago shtatida ekan. Vatandoshlarimiz bir juda ham bir xursandchilik bilan kutib olishdi va shu bilan birgalikda o'sha joyda bir yangi markaz uchun joy olishibdi. Mashalloh, u joylari oldin cherkov bo'lgan ekan. Chunki endi u joyda shunday bir adolat deymizmi yoki bir erkinlik, xur erkinlik bor ekanki, balkam 2 gektardan kattaroq joyni shu mo'min musulmonlar yig'ilishib, bir masjid qilamiz, markaz qilamiz deb olishibdi. Biz o'sha joyga borib, ular bilan bir ozgina suhbatlashganimizda bildiki, tarixga juda ham qiziqishar ekan. Shundan kelib chiqib, ularga o'sha payg'ambar alayhisalomni va sahobiy ikromlarni tarixlari va shu bilan birgalikda ilm va odobga taalluqli hadislarni ularga suhbat qilib berdik. Sarkam bir soatlik suhbat bo'ldi. Bundan juda ham xursand bo'lishdi va hatto savol-javoblar qilishdi. Savol-javoblarga mana biz bilan hamroh bo'lgan ustozlarimiz ham ularga javob berishdi. Juda bir go'zal bir shaklda bo'ldi. Qaysi bir shaharga borsak, o'zbeklar yashaydigan o'zbeklar jamiyatiga biz kirsak, u yerdagi bizning vatandoshlarimizni ilm ahliga bo'lgan munosabati, ilm ahliga bo'lgan intilishini har qadamda ko'rildi. Qaysi bir masjidga, yo bir jamiyatga, yo bir ular yig'ilgan joyga to'plansak, birinchi atrofni o'rab olib, keyin odamlar yurt haqida so'rash, bu yerdagi o'zgarishlar haqida so'rashdan keyin o'zini dini, diyonati, kundalik shar'iy masalalarini astoydil, ixlos bilan so'rash bo'lgan. Eng asosiysi sog'lom aqida. O'zimizni diyorimizdan borib, u yerda har xil noto'g'ri tushunchalarga bog'lanib qolmasdan o'nga chapga ketib qolmasdan dini diyonatda, aqidada to'g'ri yo'lda yurish uchun nima qilish kerakligi haqidagi savollar berildi. Eng ko'p berilgan savollar shu bo'ldi. Va oxiri bu joydan keyin Orlandoga biz o'sha uchoqda keldik va u joyda biz juda ham bir tantana qilib kutib olishdi. Sababi aslida mana shu yo'ldagi Washingtondagi O'zbekistonni elchixonasi va ularni rasmiy vakillari bilan alohida kelishuvni o'sha joydagi Islom markazi vakillari Imom Buxoriy nomidagi Islom markazi vakillari va tashkilotchilari tashkil qilgan edi va ular Orlando shahrida joylashgan ekan. نزل به القرآن على طه العدنان فكان لنا برهان وكان لنا دستور رمضان رمضان
وسيل الغفران يرقى به الإنسان ينل به الأجور للصدقة والصوم هو شهر يا قوم لا لهو أو نوم شنجاي غزال قولتها o'tirishlikni Alloh taolo hammamizga muvaffaq aylasin. Birinchi sizlarga farz bo'lgan zakotni ado etmasdan turib, sizga haj farz bo'lmaydi. Agar kambag'allik bilan Allohdan uzoqlashish bo'lganda, aksar musulmonlar Allohdan uzoq bo'lgan bandalarga aylanib qoladi. Abu Sufyon radhiyallohu anhu o'xshaganda bitta jangda o'zi 100'den artık kullarını ganimet kullandı. Safar davomidagi qolgan kunlarimiz Arlanda shtatida hozirga aytayotgan Imom Buxoriy Islom markazida o'tkazdik. Endi u joyda hammalarimiz navbat-navbatdan 2-ta, 3-ta o'rin kelganda o'sha taroveh namozlarimiz, tasbihlar orasida suhbatlar qildik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunchalik tunda ibodat qilardilarki, hatto oyoqlari ishga ketardi. Nima qilsa ham musulmon bo'lardi. Bu haligi jannatning bashoratidan ham yuqoriroq maqom. Alloh bandasiga undan-da mehribonroqdir dedilar. Qo'rqishni boshladimi, demak uni iymon. Maydonga joy qilishgan ekan. U joyda keyin biz bilan barobar O'zbekistonning Amerika va Kanadadagi elchisi Javlon aka va shu bilan birgalikda u kishini o'sha New York shtatidagi konsuli O'zbekistonni u kishi va u kishi hamrohligida yana bir qancha hamrohlar elchixona vakillari o'sha joyda biz bilan birgalikda hayit namozini ado qildik. Namozdan so'ng esa o'sha avvalambor biz o'zimizni tabrigimizni yetkazishlik bilan birgalikda elchi janoblari, konsul janoblari, ular ham mana shu vatandoshlarimiz qatorida butun Amerika diyorida yashayotgan o'zbek zabon xalqimizga, xalqimizni, mu'min musulmonlarni bayram tabrigini yetkazishdi. Biz juda ham bundan xursand bo'ldik. Shu fursatdan foydalanib Arlaniya shahridagi Al-Buxoriy Islom markazi faol a'zolari hamda ushbu zaminda istiqomat qilayotgan tantdi va saxovat peshi vatandoshlarimizning yurtdoshlarimizni o'zlarining atrofida jipslashtirish, yosh avlodni insonparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning diniy e'tiqodi erkin namoyon etishlari uchun shart-sharoitlar yaratish, masjid va madrasalar tashkil etishdagi xayrli ishlarni alohida ta'kidlab o'tish joiz deb bilaman. Bu tadbirni 3-ta bir muhim mohiyati bor. Birinchi, eng muhimi biz uchun bo'lgan narsaki, bu bir tadbir, demak, o'sha yerdagi 5-ta markazni, demak, birlashtirdi. Ya'ni birlashganda biz shu tadbirga tayyorgarlik ko'rish uchun biz doimiy muloqot qilganmiz. Ikkinchi muhimi O'zbekiston o'sha yerda shuncha tashkil qilinayotgan ishlar haqidagi xabar topdi. Esimda bor, biz birinchi rolik qilganimizda shu haqida bir necha million odam rolik ko'rdi. Demak, bu tarqalishi juda kuchli bo'lgan. Bir shunaqa bir fikrlar eshitgan edimki, o'tdi shu tadbir jarayonida yurganimizda O'zbekistonda shu Ramazon oxiriga 10 kunida nomer 1 yangilik shu mana shu imomlar borish haqidagi bir ma'lum anaqa bo'ldi. Bu ikkinchi bir xosiyati. Ikkinchisi, demak, bizga hali ham
masalamiz yechilgani yo'q. Demak, bizga o'sha haqida imomlar kerak. Bu masalamiz hali yechilgani yo'q. Uni ustida ishlashimiz kerak bo'lgan masala bo'lib turibdi. Xudo xolasa, mana ozmi ko'pmi vaqtdan keyin bu masala ham yechiladi, xudo xolasa. Mana shunda bir uchta bir chiroyli bir xislatlarning ustida demak fikrlash boshlandi. Bu tadbir tashkil qilish ham oson bo'lmadi, juda ham oson bo'lgani yo'q. Bizga bir qiziq voqea shunaqa endiki, bizga aytishdiki, "Ey, sizlar O'zbekistonning ilmini qaymog'ini olib ketib qoldinglar" degan bizga bir murojaatli bo'ldi Toshkentdan, O'zbekistondan turib. "Ahli ilmni olib ketib qoldinglar, Ramazon oxiriga 10 kunligida" degan bir fikrlar bo'ldi. Bu ham oson ish emas. Ularni bilan xatlar bilan suhbatlashib, fikrini qilib, o'sha yerda muhimligini his qildirib, shu ishni muhimligini his qildirib, keyin ular hammaligi bu yerda bir masjidda bir rahbarlari hayitdan, hayit namozida, qadr kechalarida shu yerda bo'lish kerak bo'lgan bir insonlar shu ishga bir rozi bo'lganligidan biz juda xursand bo'ldik. Bu ham bir Allohning marhamati bo'ldi bizga. O'zbek millati bo'lib, o'zbekistonliklar bo'lib Amerikada ko'zga ko'rinib, musulmon xalqlarining ichida tanilganining o'zi katta bir yutuq bu. Boshqa jamiyatlarga, boshqa masjidlarga borganimizda o'zbeklarimizning o'rni borligi shunda ko'rinib turibdi. Eng asosiy nuqta men urg'u beradigan narsam safar davomida har bir shahardagi mu'min musulmonlar bilan uchrashganimizda odamlarning bizni borishimizga intilishi, iqboli, tavajjuhi, kutishi, intizorligi demak bu safar ko'zlangan maqsadning bir qismini berdi. O'zbeklarni u joydagi bizni xursand qilgan holati, ya'ni millatimiz urf-odatlari, o'zbekligini yo'qotmaganligi, Amerikani muhitiga singib ketmaganligi yaxshi xursand qiladigan holat, lekin bu o'sha yuqorida aytganimdek o'zbek vatandoshlarini, o'zbek muhojirlarini nisbatan hali Amerikada yangi bo'lganligi borib taqaladi baribir. Tashkil qilinib turgan markazlar, xususan ya'ni o'zbeklarimiz u yoqdagi axloq, odob masalasida, tarbiyasi masalasida ko'makchi bo'ladigan markazlarni yanada ko'paytirish kerak. Bu markazlarning faoliyatini kengaytirish kerak. Bu markazlar diniy ehtiyojini qondiradigan, balki o'sha millatimizdan bog'lab turadigan narsaga asos bo'ladigan markazda bo'lish kerak. Safar taassurotlari haqida agar men xulosa qiladigan bo'lsam, o'z vaqtida, biroz kechikkan bo'lsa ham aytaman, kechikkan bo'lsam vaqtida yaraning ustiga malham qo'yishdan iborat bo'lgan safar bo'ldi desak bo'ladi. Chunki u yurtda yashaydigan bizning vatandosh muxlis musulmon o'zbekistonlik xalq o'zini diniy masalalarini, dinga bo'lgan munosabatlarini kimdan olishni bilmay yurganlari hali ko'p ekan. Endi bizni tashvishimiz bor. Ya'ni bu tashvish qanday tashvish? Yaxshi xotira tashvish. U ham bo'lsa, bizni endi biz-ku vatanga bo'lgan muhabbatimiz endi bizning qonimizda turibdi. Chunki biz vatanda tug'ilganmiz. Kindik qonimiz vatanda. O'sha dinimizda vatanga bo'lgan sog'inch, vatanning muhabbati qancha bo'lsa bizda bor. Lekin endi bizning farzandlarimiz bu joyda tug'ilyapti. Bu joyni fuqarosi yoki bu joyni masalan kindik qon to'kilgan vatanim deydi. Lekin asli ona vatani va O'zbekiston ekanligini ularga singdirish uchun biz endi alohida bir markazlar qilsak. Mana shu joyda vatanni farzandlari kelib, ularga urf-odatimizni, dinni, diyonatimizni, halol haromni o'rgatsa, bolalarimiz bugun amerikalik, Amerikadagi masalan ilm fan taraqqiyot bilan barobar o'zimizni milliy qadriyatlarimiz, diniy an'analarimizni ham uyg'unlashtirsa, shu asosda unsa, vatanga bo'lgan sadoqatlari yu muhabbatlari sunmasa degan bizni tashvishimiz bor edi. Alhamdulillah hozir mana shu imkoniyatni ham mana sizlarning qadamlaringiz bilan ochilyapti. Endi bunga mana elchixona xususan mana elchi janoblari boshligida bu narsaga bizga juda ham bir ijobiy qarash bilan qarab, bizga amaliy yordam bilan ko'maklashyapti. Biz bundan xursandmiz va albatta bu ishlarimiz yana davomli bo'lsa va inshaalloh buni biz muhtaram prezidentimizga murojaat sifatida ham aytardik. Otamiz bizni baribir bu zot, biz yurtni otasi, biz o'sha yurtni vakilimiz, fuqarosimiz, o'sha joyni, o'sha insonni bir go'yo bir farzandidek biz o'zimizni shunday hisoblaymiz. Albatta bizning farzandlarimiz u kishiga nabira bo'lsa, demak o'sha nabiralarning taqdiriga ham inshaalloh u kishi befarq emasligiga biz ishonamiz degan so'zlarni ular dildan aytishdi. Biz bundan juda ham
kursan bulduk. Hatta gözlerimizden şu sağınç göz yaşları ham töküldü. Hakikatte Uzbekistan'dan barıp Amerika Koşma Şiddetleri'de yaşayarken Uzbekistan fukaraları bir manada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerindeki tarifle gendik büyük bir hizmetlerini başta türüptüler. Muhacirler hakkında adamlar bahs kılgendi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakiki muhacir kimliğini özleri ifadele birgeller. Aydediler ki El-Muhaciru men hecere menehallahu anh. Muhacir degeni hakiki bir yurtunu taşla başka yurtka bardı degeni koçup ötkeni degeni cesedi bilen, cismaniyeti bilen emez. Belki Allah ve Resulü men kılgen derselerden uzunu tiygen, Allah ve Resulü men kılgen derselerden terk etken adam hakiki muhacirdir Resulullah Aleyhisselam merhamet kılgenler. Bu yurttaşlarımızın ekseriyeti, oşa Müslümanligini, dini diyanetini, urf adetini, uzunu ata babalarından yetip gelgen kadriyetleriniz üstüde yaşayetkenligi bu ularını, bana şu hadisini içine kirişliğe delil boladı. Yani Allah Ta'ala bendesine birer bir tiyinige muhtaçmaz. Allah'a bayit kuruşken aslında biz muhtaçmaz. Şimdi üçün Müslüman braderlerimiz bana şu narsani yaxshi anglab bu uluğ nimet, uluğ baxtga sazavar bo'lganlarga avvalo hamd aytishlari kerak, Allah'a şükür qilishlari kerak ve ihlosları da inşallah niyetleri de bardağın bo'lib bu baytni chiroyli qilib qurib Müslümanlarımızın hizmetine topshirishlari kerak. Zira bu masjid fakat namoz o'qiladigan, ibodat qilinadigan joy emas. İnşallah yurtdoshlarimizni, ana o'sha Amerikadagi hamma musulmonlarni Alloh xolisa dinlariga, dinlarini ta'limotlariga chaqiradigan bir ilmiy markaz bo'ladi degan umidimiz bor. O'zbekistonliklar bilan uchrashuv Washingtonda boshlangan bo'lsa, eng oxirgi uchrashuv Arlandada nihoyasiga yetgan bo'lsa, shuni orasidagi uchrashuvlarni biri ikkinchisidan, ikkinchisi uchinchisidan farq qiladigan bir-biridan insonni tasavvurini o'zgartiradigan darajada voqea va hodisalarga boy. Bitta shaharda ko'rgan bir sarguzasht, ikkinchi bir shaharda umuman boshqacha bir ko'rinishda ko'ringan bir kunlarni yashadik. Bugungi kundagi O'zbekiston elchixonasi oldingi elchixonagacha bir 180 gaz burilgan bir holatda-da. 2017-yilda bir har gapir bergan voqea ham bo'lgan bo'lsa, 2017-yilgacha elchixonaga bir bor eshik taqillatishimizcha bir qiyin bir bo'lgan ish edi. Lekin shu 18-yilda kelgan yaxshisan bu jamoa, u tubdan bir boshqacha jamoa. Ya'ni shu elchi janoblarga gapirgan bo'lsam, biz hammani deya tayyorlaymiz. Elchi janoblardan taniymiz, konsul faxrlarga taniymiz. Jamshid mana baraka topsin, Jamshid masjid tadbirimizda imomlar kelishi juda ko'p xizmat qildi. Ko'pchilikni taniymiz, hammani taniymiz. Ular aytadiki, biz bu yerga sizlarning xizmatini qilgan uchun kelganmiz. Shu uchun hamma sharoitni yaratishyapti-da. Ya'ni misol keltiradigan bo'lsak, qarang mana 21-yilda tarixda bo'lmagan narsa, 21-yilda shu Faridada bo'ldi. Konsullik boshqarmasi, demak Faridaga kelib, O'zbekiston srok o'tgan pasportlarni, demak o'sha yerda o'zida rasmiylashtirib berdi. Ya'ni fingerprintlarni qo'yib, rasmlarga olib, boshqa qilib rasmiylashtirdi. Bir oydan keyin qizil pasportlarni demak olishdi. Bunaqa narsa tarixda bo'lmagan narsa. Bu ishlar biz elchixona bilan shu mana ko'p masalada juda bir birgalikda bir ishlab kelyapmiz-da, shu hozirgi paytda O'zbekiston elchixonasiga bir minnatdor juda bildirilgan bir sharoit xolasi. Davomlar kelishida ham juda ko'p xizmat qilishdi, juda ko'p xizmat. Programmasini yoritishda, boshqa qilishlarda kechalaridan ishlab, Toshkentda ertalab, Amerikada kechasi qizil bir jarayon bo'ldi. Ularga juda bir minnatdormiz xolasi. Mana shu safarni tashkil qilgan barcha tashkilotchilarimiz, xususan men alohida muhtaram prezidentimizga o'sha yerda yashayotgan fuqarolarimizni, xalqimizni vakillar nomidan tashakkur aytamanki, ular bugun erkin qushdek uchib, faoliyatlarini erkin qilayotganliklarini o'zlarini so'zlarida ham, amallarida ham ko'rsatishdi. Mana shunday bir go'zal safarlarni tashkillashtirishda bevosita, balki bilvosita rahbar bo'lgan barcha azizlarimizga, xususan muhtaram yurtboshimizga biz o'zimizni tashakkurlarimizni, xalqimizni, mo'min musulmonlarni tashakkurni izhor qilamiz. Yaratgan Robbimiz bunday safarlarni bardavomlik va barakatlik davom ettirsin. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari narsani ko'p munosabatlarda eslab o'tadilar. Xususan bir kishini Alloh taolo yaxshilikka muvaffaq qilsa, yaxshi ishni qilishga muvaffaq qilgan bo'lsa, shu odamga o'zlarining gaplarida bu narsa ulug' ne'matligini
bir katta ishga muvaffaq bo'lib qoldi, imkoniyati bo'lib qoldi shu odamni tushuntirardilar. Chunki mana dunyoda 1 milliard musulmon bo'lsa, 1 milliard musulmonning ichidan qanaqadir toifa o'ziga to'q, imkoniyati bor, mol mulki bor insonlar hisoblanadi. Shu toifaning ichida ham hammasi ham yaxshilikka muvaffaq bo'lmagan. Ya'ni Allohning bayti bo'lgan masjidni qurishlikka Alloh taolo o'zi tavfiq bersagina bu narsaga qo'l uradi. Xususan Amerika diyoridagi musulmonlarimiz albatta ana shu moddiyatni ustiga qurilgan asosi moddiyat bo'lgan yurtda yashab turgan odamlar moddiyatdan ajralib chiqib, ruhiyat taraf qadam bosib, Alloh uchun bayt qurishga harakat qilishligi bu Alloh bersa bo'ladigan narsa. Allohning tavfiqi bilan bo'ladigan narsa. Ana shu tavfiq, Allohning marhamati o'sha yerdagi masjid qurib turgan birodarlarimizga, vatandoshlarimizga men avvalo muborak bo'lsin deyman. Chunki bu juda katta baxt. Inshaalloh, mana o'zimni shaxsiy kuzatuvim, o'sha o'zimni tasavvurimni natijasi yaqin 20 yil, 30 yilda Amerikadagi bizning vatandoshlarimizning ichidan inshaalloh biz orzu qilamiz. Bizni mu'min musulmon aziz muxlis xalqimizdan, u yerda yashaydigan xalqimizning farzandlaridan biz o'ylaganimizdan ham ko'ra yaxshiroq ko'zga ko'ringan olimlar, ko'zga ko'ringan siyosatchilar, xalqni oldida turadigan liderlar, turli sohalardagi eng oldi bo'lgan odamlar yetilib chiqishligi arafasida turibdi. Thank you.